Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun payshanba, huquqbuzarliklar profilaktikasi kunida sizlar bilan jinoyat va adolat ko'rsatuvining navbatdagi sonida uchrashib turibmiz. Bugungi ko'rsatuvimizda joriy yilning 21-iyul kunidan 28-iyul kunigacha bo'lgan, ya'ni payshanbadan payshanbagacha bo'lgan davrda viloyatimiz hududida qayd etilgan jinoyat va hodisalar to'g'risida ma'lumot beramiz. Hisobot haftasida 55 ta jinoyat qayd etilgan bo'lib, ularning turlariga to'xtaladigan bo'lsam, 12 ta firibgarlik, 7 ta transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish, 5 ta hujjatlarni qalbakilashtirish, 4 ta tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlar, 3 ta o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish jinoyati, 3 ta giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishdan iborat jinoyatlar, 3 ta pora olish yoki berish jinoyati, 3 ta o'g'irlik, 3 ta hokimiyat yoki mansab vakolatini suiiste'mol qilish, 2 ta mansab soxtakorligi, 1 ta qotillik va 9 ta boshqa turdagi jinoyatlar sodir qilingan. Yuqorida aytib o'tilgan jinoyatlarni shahar va tumanlar kesimida ko'radigan bo'lsak, Urganch tumanida 13 ta, Shovot tumanida 8 ta, Urganch va Xiva shaharlarida, Xazaras va Xonqa tumanlarida 6 tadan, Qo'shko'pir va Gurlan tumanlarida 3 tadan jinoyatlar hisobga qo'yilgan bo'lsa, Bog'ot, Yangi bozor, Tuproqqala va Xiva tumanlarida esa 1 tadan jinoyatlar qayd qilingan. Hafta davomida viloyatimiz hududida qayd etilgan jinoyatlardan eng ayanchlisi albatta qotillik, ya'ni qasddan odam o'ldirish jinoyati bo'ldi. Bog'ot tumanida qayd etilgan ushbu jinoyatning qisqacha tafsiloti esa quyidagilardan iboratdir. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Yangi hayot qishlog'ida ro'yxatda turib, hozirda Bog'ot tumani Ashxobod mahallasida yashab kelgan 1987-yilda tug'ilgan ayol shu yilning 24-iyul kuni soat 6:00 birga shar'iy nikohdan o'tib yashab kelayotgan turmush o'rtog'ini bir kun oldin o'zaro janjallashganliklari sababli ertalab uxlab yotgan joyda ko'krak sohasiga oshxona pichog'i bilan bir necha marotaba urib, jarohat yetkazib, voqea joyidan o'lishiga sababchi bo'lgan. Ushbu holat bo'yicha ayolga nisbatan jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumondor ayol ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan bo'lib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Firibgarlik jinoyati deyarli har hafta keltirib o'tadigan jinoyat turlarining biriga aylandi. Bunga asosiy sabab sifatida yurtdoshlarimizning ishonuvchanligi o'zaro oldi-berdi masalalarni amalga oshirishda ikkinchi tomonni moliyaviy ahvolini hamda vakolat doirasini o'rganib chiqmaslik kabi omillarni keltirib o'tish mumkin. Fuqarolar o'rtasida olib borilayotgan turli targ'ibot va tashviqot tadbirlarimizga qaramasdan, afsuski joriy haftada ham eng ko'p qayd etilgan jinoyat turi yana bir bor firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar bo'ldi. Jumladan, Xazaras tumani tibbiyot birlashmasiga qarashli markaziy poliklinikada hamshira vazifasida ishlab kelayotgan Xazaras tumani Avshar mahallasida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan ayol o'ziga tanish fuqaroni Urganch shahrida yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali Xazaras tuman tibbiyot birlashmasining nevrologiya bo'limiga hamshira vazifasiga ishga kirishda yordam berishni va'da qilib, uni ishonchiga kirib 500 AQSh dollari berishni aytib, ushbu kelishilgan 500 AQSh dollaridan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ushlangan. Holat bo'yicha ayolga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, Urganch tumani Bobodehqon mahallasida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan shaxs 2019-yil fevral oyida Urganch tumanida yashovchi 1995-yilda tug'ilgan fuqaroning ishonchiga kirib, undan Damas rusumli avtomashinani 70 million so'mga kelishib, avtomashinani ishonchnoma orqali olib, aldab, avtomashina uchun kelishilgan pullarni bermasdan avtomashinani hech qanday hujjatlarsiz sotish huquqiga ega bo'lmasdan turib, boshqa bir fuqaroga 61 million so'mga sotib yuborib, firibgarlik jinoyatini sodir qilgan. Ushbu holat bo'yicha ham jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Vaholanki, biz fuqarolarni turli ko'rinishdagi firibgarliklardan, xususan, avtomashina oldi sotisi bilan bog'liq firibgarliklardan ogoh qilish maqsadida ijtimoiy rolik orqali murojaat qilib kelmoqdamiz. Shunday bo'lsa-da, yana bir bor takror aytamiz. Aziz yurtdoshlar, avtomashina oldi sotisini amalga oshirish vaqtida hisob kitobni va notarial rasmiylashtirishni avtomashinani berish yoki olish vaqtidan kechiktirmasdan amalga oshiring. Aks holda firibgarlik jinoyatining jabrlanuvchisiga aylanishingiz mumkin. Korrupsiya taraqqiyot kushandasi. Shu bois unga qarshi kurashish har qanday kuchaytirilgan tarzda olib boriladi. Joriy haftada ham korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlardan bir nechtasini
huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan olib borilgan chora tadbirlar natijasida fosh etildi. Jumladan Sirdaryo viloyati Guliston shahrida yashovchi, Toshkent shahridagi maktab direktori o'rinbosari lavozimida ishlab kelgan 1983-yilda tug'ilgan shaxs joriy yilning 22-iyul kuni fuqaroning tanishini Toshkent davlat agrar universitetidagi yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali o'qishga kiritib berishni aytib, evaziga 4000 AQSh dollari olgan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ushlangan. Holat bo'yicha maktab direktori o'rinbosariga nisbatan Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Olib borilayotgan profilaktik chora-tadbirlarga qaramasdan hali hanuz davom etib kelayotgan jinoyat turlaridan biri o'g'irlik, ya'ni o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-toroj qilish jinoyatidir. Ushbu jinoyat kelib chiqishida mehnat qilmasdan boylik orttirish maqsadida bo'lgan shaxslarga ayrim yurtdoshlarimizning o'z mol-mulkini asrash borasidagi beparvoligi sharoit yaratmoqda desak, yanglishmagan bo'lamiz. Jumladan Xazaras tumani Karvak mahallasida yashovchi 1978-yilda tug'ilgan shaxs shu yilning 17-iyul kunidan 22-iyul kuniga qadar Gulzor mahallasida joylashgan fuqaroning yashash xonadonida ta'mirlash ishlarini amalga oshirib kelib, 21-iyuldan 22-iyulga o'tar kechasi uyda hech kim yo'qligidan foydalanib, uyning yotoqxonasida turgan isitish pechining ustidan 2200 AQSh dollarini yashirin ravishda o'g'irlab talon-toroj qilgan. Holat bo'yicha ushbu shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Aziz yurtdoshlar, oldingi ko'rsatuvlarimizda ham alohida ta'kidlab kelayotganimiz bu yo'l transport hodisalari bilan bog'liq jinoyatlardir. Joriy haftada ham afsuski yurtdoshlarimiz yo'l transport hodisasining qurboni va jabrlanuvchisiga aylanishdi. Jumladan Gurlan tumani Dehqon mahallasida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan shaxs Cobalt rusumli avtomashinani Gurlan Manxit avtomobil yo'lida boshqarib borayotib, yo'lni velosipedda kesib o'tayotgan tumandagi 32-son maktabning 6-sinf o'quvchisini urib yuborgan. Natijada o'quvchi bola boshidan jarohat olib kasalxonaga yotqizilgan. Shuningdek, Xiva shahri Gilamchi mahallasida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan shaxs Nexer 3 rusumli avtomashinani Urganch shahar Islom Karimov ko'chasida boshqarib borayotib, Tinchlik ko'chasi bilan kesishgan chorrahada piyodalar o'tish joyi yo'lidan kesib o'tayotgan Urganch tumanida yashovchi 1991-yilda tug'ilgan piyodani urib yuborgan. Natijada yo'lovchi tan jarohati olib kasalxonaga yotqizilgan. Xuddi shuningdek, Xazaras tumani Buyuk Ajdodlar mahallasida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan shaxs Lacetti rusumli avtomashinani Yangi bozor qishlog'i hududidan o'tgan avtomobil yo'lida boshqarib borayotib, yo'lni kesib o'tayotgan piyoda 2015-yilda tug'ilgan bolani urib yuborgan. Natijada ushbu bola olgan tan jarohatidan tuman kasalxonasida vafot etgan. Yuqoridagi barcha holatlar bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat sodir qilib, tergov va sud organlaridan yashirinib yurgan 2 nafar shaxs ichki ishlar organlari tomonidan olib borilayotgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida o'tgan hafta davomida ushlanishiga erishildi. Jumladan, firibgarlik jinoyatini sodir qilib, sud organlaridan yashirinib yurgan Xiva shahrida ro'yxatda turgan 1991-yilda tug'ilgan shaxs Xiva shahri hududida ushlanib, tergov hibsxonasiga topshirilgan. Undan tashqari, o'g'irlik jinoyatini sodir qilib, sud organlaridan yashirinib yurganligi uchun qidiruvda bo'lgan Toshkent viloyati Toshkent tumanida ro'yxatda turuvchi 1989-yilda tug'ilgan shaxs shu yilning 26-iyul kuni Shovot tumani hududida ushlangan, tergov hibsxonasiga topshirilgan. Barchamizga ma'lumki, yoz faslida bolajonlar, shu bilan birgalikda katta yoshdagi insonlarning ham eng sevimli mashg'ulotlaridan biri bu suvda cho'milish desak mubolag'a bo'lmaydi. Lekin ochiq suv havzalarida cho'milish qoidalariga amal qilmaslik yoki suvga sho'ng'ishda qaltis harakatlar qilish ayanchli yakun topayotganligiga ko'p bora guvoh bo'lganmiz. Shu bois barcha yurtdoshlarimizdan kuchli oqimga ega bo'lgan yoki qutqaruvchilar faoliyati yo'lga qo'yilmagan ochiq suv havzalarida cho'milmasliklarini, bu borada ayniqsa ota-onalar o'z farzandlari ustidan kundalik nazoratni amalga oshirib, doimiy ravishda xavf to'g'risida tushuntirish ishlarini olib borishlarini so'rab qolamiz. Zero, bu borada har qanday e'tiborsizlik unutilmas qayg'u, alamga sabab bo'ladi. Farzandlarimizning yozgi ta'til kunlarini quvonchli va maroqli o'tishini ta'minlash barchamizning burchimizdir. Ko'rsatuvimiz debochasida ta'kidlab o'tganimdek, payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni deb belgilangan. Bundan tashqari, juma yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kunidir.
Shunday ekan, barchangizni jinoyat va huquqbuzarliklar profilaktikasi hamda targ'ibotida faol ishtirok etishga chaqirib qolaman. Shuni unutmangki, tinch va osoyishta yurtda rivojlanish va taraqqiyot bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, aholining muammolarini yaqindan o'rganish va amaliy yordam ko'rsatishda joylarda davlat boshqaruvi organlarining mas'ul xodimlari tomonidan o'tkazib kelinayotgan sayyor qabullarning ahamiyati katta bo'lmoqda. Bu borada Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan aholining murojaatlarini o'rganish va mavjud muammolarni bartaraf etish maqsadida doimiy ravishda sayyor qabullar o'tkazib kelinmoqda. Ana shunday sayyor qabullardan navbatdagisi Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari polkovnik Abduvohid Imyaminov tomonidan 2022 yilning 26-iyul kuni Xiva tumanining Sayot mahallasida o'tkazildi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari tomonidan o'tkazilgan mazkur sayyor qabulda murojaat etgan fuqarolarning muammolari o'rganilib, qonuniy hal etish yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Murojaatlar asosan ichki ishlar organlari faoliyati va ijtimoiy soha bilan bog'liq masalalardan iborat bo'ldi. Murojaatlarning aksariyati ga huquqiy tushuntirish berilgan bo'lsa, qo'shimcha o'rganishlarni talab qiladiganlari esa nazoratga olindi. Ijtimoiy sohaga oid muammoli masalalarning ijrosi Xiva tumani hokimi Hurmat Matrasulov tomonidan nazoratga olindi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2019 yil 30 sentyabrdagi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursant va tinglovchilarning ichki ishlar organlarida amaliyotlarni tashkil etish to'g'risidagi buyrug'i talablari ijrosini ta'minlash hamda amaliyotni yuqori saviyada tashkil etish maqsadida 2022 yilning 27-iyun kunidan 18-iyul kuniga qadar Xorazm viloyat Ichki ishlar boshqarmasining sohaviy va hududiy bo'limlarida Ichki ishlar Vazirligi Akademiyasining 1 va 2 o'quv kursi kursantlarining ish o'rganish amaliyoti tashkil etilgan edi. Tashkil etilgan ushbu amaliyot davomida kursantlar tomonidan shaxsiy xavfsizlik choralariga, fuqarolar bilan muloqotda odob-axloq, xizmat intizomi, qonunchilikka qat'iy rioya etishlari ta'minlanib, doimiy nazorat ostiga olindi. Shuningdek, kursantlarga amaliyot dasturini muvaffaqiyatli bajarish, amaliyot faoliyatiga taalluqli ko'nikmalarni shakllantirish, mutaxassislik bo'yicha mustahkam kasb mahoratini egallash va takomillashtirish, ijtimoiy, tarbiyaviy hamda tashkilotchilik faoliyati tajribasini orttirishlari uchun zaruriy sharoitlar yaratib berildi. Ish o'rganish amaliyoti yakunida kursantlardan komissiya tarkibida sinovlar qabul qilinib, har bir kursantning faoliyatiga xolisona baho berildi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi mas'ul xodimlari, Xorazm viloyati faxriylar kengashi raisi va a'zolari, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kunduzgi ta'lim 1 va 2 o'quv kursi kursantlari ishtirokida o'quv amaliyoti yakuniga bag'ishlab o'tkazilgan tadbirda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi faoliyatini takomillashtirishga oid buyruq, ko'rsatma va normativ huquqiy hujjatlarni mukammal ravishda o'rganib, ulardan o'zining kundalik xizmat faoliyatida to'g'ri va to'liq foydalanib, ushbu buyruq va ko'rsatmalarning talablari asosida xizmat olib borish, o'zlarga yuklatilgan xizmat vazifalariga vijdonan yondashish, fuqarolarning huquq va erkinliklari, xavfsizligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash va sodir etilgan jinoyatlarni fosh etishga qaratilgan turli tezkor qidiruv tadbirlarida faol ishtirok etgan bir guruh kursantlarga Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan minnatdorchiliklar bildirildi. Yo'llarda xavfsizlikni ta'minlash, shuningdek bolalar bilan bog'liq noxush holatlarning barvaqt oldini olish maqsadida Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan mahallalarda fuqarolar o'rtasida profilaktik suhbatlar tashkillashtirildi. Unda umumiy yo'l harakati qoidalari bilan bir qatorda ota-onalarga alohida yuzlanib, farzandlarga e'tiborli bo'lishlari, velosipedda mahalla ichki yo'llarda harakatlanishlarida ham ehtiyotkor bo'lishlarini uqtirishlari, bundan tashqari bolalarning velosipedlariga nur qaytaruvchi moslamalar o'rnatib berishlari so'ralib, bu qoida kattalarga ham tegishli ekanligi ta'kidlandi. Shuningdek, yo'lning qatnov qismida yurmasliklari, bugungi paytlarda voyaga yetmagan farzandlarni yo'llarda bemaqsad harakatlanishlarga yo'l qo'ymasliklari bo'yicha ham
turib, agarda shunday ko'rinishdagi e'tiborsizlik va befarqlikka yo'l qo'yilsa, bunday holatlarning salbiy oqibatlari haqida hayotiy misollar orqali ma'lumot berilib, barcha birdek ogohlikka chaqirildi. Ochiq muloqot davomida esa fuqarolar ham harakatlanish qoidalari bo'yicha va viloyatimiz hududida sohaga doir amalga oshirilayotgan yangilik hamda o'zgarishlar bo'yicha o'zlarini qiziqtirgan savollari bilan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga yuzlanib, faol ishtirok qildilar. Bu kabi tadbirlarning o'tkazib borilishi aholining sohaga doir bilimlarini va shu orqali huquqiy madaniyatlarni oshirib borishga hissa qo'shib, harakat ishtirokchilarining yo'llarda to'g'ri harakatlanish qoidalariga yanada e'tiborli bo'lishlariga xizmat qiladi. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan viloyatning barcha hududlarida doimiy o'tkazib kelinayotgan reyd tadbirlarining navbatdagisi Urganch tumanida o'tkazildi. Yo'l harakati qoidalarini mensimaydigan yoki anglamaydigan yoxud inson hayoti qanchalik qimmatli ne'mat ekanligini tushunib yetmagan ba'zi haydovchilarning quyidagicha qoida buzarliklari aniqlandi. Yo'l harakati qoidasi 109-bandi talabini bajarmay tursiz o'rtaq haydovchi, sizga nisbatan piyoda yo'l bermay harakatlanganingiz uchun belgilangan tartibda yo'l harakati qoidasini 109-bandi talabini bajarmayaningiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Yo'l harakati qoidasi 12-bandi talabini bajarmay turibsiz, ya'ni qo'l ishoralari bilan uyali qo'l telefon vositasidan foydalanib transport boshqarib turibsiz. Bu bo'yicha sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Harakat davomida yo'l harakati qoidasi 12-bandi talabini bajarmay turibsiz. Ya'ni qo'l harakatlari bilan uyali qo'l telefon vositasidan foydalanib ketirsiz. Chalg'itadi-ku bu haydovchini. O'rtaq haydovchi, sizga nisbatan belgilangan tartibda qilgan qoida buzarligingiz yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Ishonchnoma muddati o'tgan, sug'urta polisini muddati o'tgan. Endi o'rtaq haydovchi, sizga harakat davomida me'yoriy hujjatlaringiz to'liq bo'lmaganligi sababli, ya'ni ishonchnomasiz, sug'urtasiz transport boshqarib tursiz, belgilangan tartibda yo'l harakati qoidasini 7-bandi talabini bajarmaganingiz uchun transport vositasi vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydonchasiga qo'yib turiladi. Hurmatli haydovchi, siz yo'l harakati qoidalarining 7-bandini buzib, ya'ni hujjatlarsiz transport vositasini boshqarish uchun belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Ma'muriy jinoyat to'g'risidagi kodeksining 291 moddasi asosida transport vositasi belgilangan tartibda jarima maydoniga qo'yib turiladi. Transport vositasini me'yoriy hujjatlari to'liq bo'lmagan, ya'ni ishonchnomasiz boshqarib turibsiz. Bu bo'yicha sizga nisbatan yo'l harakati qoidasi 7-bandi talabini bajarmayingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Transport vositasi vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga qo'yiladi. Hurmatli haydovchi, siz yo'l harakati qoidalarining 7-bandini buzib, ya'ni me'yoriy hujjatlarsiz transport vositasini boshqarganingiz uchun sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Transport vositasi belgilangan tartibda jarima maydoniga qo'yib turiladi. O'rtaq haydovchi, yo'l harakati qoidasi 7-bandi talabini bajarmay turibsiz, ya'ni yo'l varakasiz transport boshqarib yuribsiz. Belgilangan tartibda sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Vaqtincha ushlab turish uchun transport vositasi jarima maydonida turib turadi. Transport vositasini to'xtatib tekshirganimizda yoningizda me'yoriy hujjatlaringiz yo'qligi, ya'ni haydovchi guvohnomasiz transport vositasini boshqarib turibsiz. Qolaversa, shaxsiy tasdiqlovchi hujjatingiz ham yo'q yoningizda. Sizga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135 moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Tegishli hujjatlar transport vositasini boshqarganingiz uchun transport vositasi belgilangan tartibda jarima maydoniga qo'yiladi. Tegishli hujjatlar bilan transport vositasini boshqarishingiz kerak. Yoningizda haydovchilik guvohnomasi yo'q. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Yoningizda haydovchilik guvohnomasi bo'lmaganligi sababli transport vositangiz vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turiladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. 10 gün muddat ichida transport vositangizni belgilangan tartibda qayta jihozlanganlik bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga borib, ro'yxatdan o'tirib, tegishli tartibda hujjatlashtirishingiz kerak edi. Siz 10 kun muddati o'tib ketgan transport vositangizni
kayıta cihazlar koysunuz, gaz maslamasını onlar koysunuz. Size belgelenen tertipten memuru bir anlama resmileştirirlerdi. Hafta transport başlayınız, vakti içerik cerime meydana koyup dururlar. Memuri cevapkarlık dolayısıyla kodeksinde 291. maddesine esaslar. Kulmetli Aydavcı size belgelenen tertipten memuru bir anlama resmileştirirlerdi. Yanınızda tekişli hüccetler bulmalık sebeple. Bulamıyorum, resim var. Yanınızda buluşu gerek. Şahsınıza anıklık girtemiz hazır. Tekişli tertipte memur cevapkarlık dolayısıyla kodeksine 291. maddesine esasen vaktinçelik cerimlerine bu koydurulan. Buna ki itibarlı olun, yol hareket kaydalarına emel kılın. Yanınızda tekişli hüccetleriniz bulmalık sebeple bilgilenen tertipte memur beyanlama resimleştirilirdi. Hafta transit vasitesi vaktinçelik cerime meydana koydurulardı. Tekişli hüccetlerinizin hafta transit vasitesini başkanmak hürmetli Aydavcı. Azı teşhir pem durtmuz elektron planşet arkalı. Memuru cevapkarlık dolayısıyla kodeksinin 131. maddesinden esasen memur beyanlama resmileştirilirken sud tertibi de transit vasitesini başkanış hukukundan mahrum kılıngansız. Aydavcı yoklanmasını algandan ki transit vasitesini başkanın. Etibarlı olun, yol hareketi kaydalarına katı ravishda amal kılın. Viloyatning har bir hududida, shahar tuman markazlari va hatto qishloqlarda ham olib borilayotgan bu kabi reyd tadbirlari va targ'ibot ishlari aynan nafaqat haydovchi, balki xoh velosipedchi va xoh piyoda bo'lsin, har bir harakat ishtirokchisining huquqiy madaniyatini yuksaltirish va qoidalarga amal qilishlarini ta'minlashni maqsad qilgan.